Assalomu alaykum. Bugun sizlarga yuz uchun peelingel, Flora Breathing peelingel haqida ma'lumot beraman. Ishlab chiqaruvchi Toni Molli Korea mahsuloti. Peelingel o'lik hujayrani muloyimlik bilan va ehtiyotkorlik bilan yo'q qiladi. Yog' bezlarini normallashtiradi, epidermasini yangilanishini tezlashtiradi, melanin sintezini bloklaydi va yosh dog'larini paydo bo'lishini oldini oladi. Tarkibiga kiritilgan marvarid kukuni yuz terisini rangini tekislaydi va terini muloyimlik bilan silliqlaydi. Uni mukammal silliq baxmaldek mayin qiladi. Fermentlarga lotus ekstrakti aniq yumshatuvchi va namlovchi ta'sirga ega, terini tinchlantiradi va yangilaydi. Hujayralarning yangilanishini rag'batlantiradi. Kul ekstrakti kompleksi terini oziqlantiradi va namlaydi. Yallig'lanishni yumshatadi va tonusni oshiradi. Peelingelni qo'llanish natijasida teri nafaqat porlaydi, balki yengilroq bo'ladi va to'qmalar tekislanadi. Yuz terisini yoshroq ko'rinadi. Peelingel har qanday yuz terisi uchun mos tushadi. Shu jumladan sezgir terini tozalash uchun ham javob qo'llanilishi. Mahsulotni kerakli miqdorda tozalangan yuzga surting. 3 daqiqa davomida aylana harakat bilan massaj qiling. Iliq suv bilan yuvib tashlang. Haftada 2-3 marotabadan ko'p bo'lmagan miqdorda foydalangan ma'qul.